Hurmatli haydovchilar, Sirdaryo viloyati Sirdaryo shahar hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatdagi E34 avtomobil yo'lining 82-kilometrda joylashgan yo'l o'tkazgich, ya'ni avtomobil ko'prigining Toshkent-Termiz yo'nalishi bo'yicha harakatlanish mo'ljallangan tomonida temir yo'l izi ustidan o'tgan qismida temir-beton balkaning sinish holati kuzatilgan. Hozirda ko'prikning zararlangan qismida ta'mirlash ishlari olib borilayotganligi sababli Toshkent-Termiz yo'nalishi bo'yicha harakatlanish mo'ljallangan tomonida transportlarning harakati vaqtincha cheklangan. Lekin Termiz-Toshkent yo'nalishi bo'yicha harakatlanish mo'ljallangan tomonida transportlarning harakati davom etmoqda. Toshkent tomonidan harakatlanib kelayotgan haydovchilar uchun aylanma yo'l tashkil etilgan bo'lib, aylanma yo'l haqidagi ma'lumotlar va ushbu yo'l orqali harakatlanish tartibini quyidagi izoh orqali osongina bilib olishingiz mumkin. Toshkent tomonidan harakatlanib kelib, Sirdaryo yo'l patrul xizmati maskanidan o'tsangiz, taxminan 500 metr masofadan so'ng harakatni tartibga soluvchi svetofor keladi. Ushbu joyda yo'l patrul xizmat xodimlari haydovchilarga aylanma yo'ldan yurish bo'yicha ishora ko'rsatishadi. Siz har doimgidek E34 yo'lidan emas, balki E39 avtomobil yo'lidan harakatlanishingiz kerak. Hech qanday burilishlarsiz taxminan 9 km masofa harakatlanganingizdan so'ng ko'prikka yetib kelasiz va o'ng tomondagi yo'lga qiya burilish orqali ko'prik ostidagi to'r E29 avtomobil yo'liga tushasiz. Mazkur yo'l bo'ylab taxminan burilishlarsiz 5 km masofa yurib, chapga va o'ngga ketish mumkin bo'lgan yo'lga chiqasiz. Siz o'ng tomonga burilib, taxminan 2 km masofa harakatlansangiz, o'ngga qiya harakatlanish orqali doimgidek E34 yo'liga tushib olishingiz mumkin. Ma'lumot uchun harakat cheklangan joy, ya'ni svetofor o'rnatilgan joydan ta'mirlanayotgan ko'prikkacha bo'lgan masofa aylanma yo'l orqali jami 16 km ni tashkil etadi. Shuningdek, haydovchilar doimiy harakatlanadigan E34 avtomobil yo'lida esa harakat cheklangan joy, ya'ni svetofordan ta'mirlanayotgan ko'prikkacha bo'lgan masofa jami 9 km ni tashkil etadi. Haydovchilar aylanma yo'l orqali harakatlanishi davomida jami 7 km masofa ko'p harakatlanishiga to'g'ri kelmoqda. Aylanma yo'l orqali harakatlangan vaqtingizda burilish yoki qayrilib olish joylarida yo'nalish ko'rsatib, xavfsizlikni ta'minlayotgan yo'l patrul xizmat xodimlarining ishoralariga rioya qilishingizni hamda ta'mirlash ishlari sabab vaqtincha yuzaga kelgan noqulayliklarni to'g'ri tushunishingizni so'rab qolamiz. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.